Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma'allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilme. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batile batilan ve rzuqna ictinaba. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalarına hayatını okuştaki navbattaki dersimiz bugünkü dersimiz Naim ibn Mas'ud radıyallahu anhu hakkında bu sahabanın tolu ismi Naim ibn Mas'ud ibn Amr künyesi Abu Salama el-Ashjai Gatafani Bu kişi Gatafon kabilesinden bo'lgan. Allah subhanahu va taolo bu kişiye o'tkir bir akıl, zakovat, zirelik bergan edi. Qiyomat kunida birodarlar Alloh taolo bizga nima bergan bo'lsa shundan hisob kitob qiladi. Agar kişi mana shunday bir kuchli aqli, o'tkir bir aqli, zakovatini haq yo'lga ishlatsa, juda katta bir xayriyatlarga erishadi. Agar teskarisi bo'lsa, gunoh masiyatga qoladi. Xandaq kunida musulmonlar boshiga juda bir katta bir imtihon, og'ir mashaqqatli kunlar bo'ldi. Mana shu kunda Alloh taolo musulmonlarga nusrat berdi. Shu nusratni sababchilardan bittasi Xandaqni musulmonlarning foydasiga hal bo'lishiga sabab bo'lgan kishilardan bittasi Naim ibn Mas'ud roziyallohu anhu bo'ladi. Bu sahaba qalbi uyg'oq, fikri tez, farosatli, zirek, xushyor inson edi. Kunlarda birida Abu Sufyan ibn Harb uni o'g'li Muaviya ibn Abu Sufyan bu Ali ibn Abi Talibdan keyin xalifa bo'lgan kishi bilasizlar. Muaviya ibn Abu Sufyan o'zi daholardan hisoblangan arablar orasida o'zini vaziri Amr ibn Osga dedi. Amr ibn Os ham daholardan edi. Muaviya so'radi Amr ibn Osdan. Seni daholiging yetib borgan joyi qayer bo'ldi? Qaysi darajada qilsan daholida deganida Amr ibn Os aytdiki Agar barobar mushkilali holatga kirib qolsam, shundan chiqib ketishli yo'lini chiroyli qilganman. Biror mushkilaga kelsam, chiroyli chiqib keta olganman. Desa Muaviya ibn Abu Sufyan aytibdi. Men daholardan emasman-u, lekin men ishim shu mushkilaga kirmanglar qo'yishda degan ekan. Alloh taolo bandalariga iqtidor, qobiliyat beradi. Shu iqtidorini sababidan shu kishi yo Alloh taoloning huzurida martabasi ko'tariladi yoki aksincha pastga qulaydi. Alloh taolo bir bandaga bir ovoz bergan, shunaqa bir shirin ovoz. Agar shu ovoz bilan Qur'on o'qib, odamlarda Qur'onga bo'lgan muhabbatini uyg'otsa, naqadar ulug' ish. Endi xuddi shu ovoz bilan har xil fahsh kuy qo'shiqlarda aytadigan bo'lsa, naqadar o'zi uchun yomon holat. Xulosa, Alloh taolo bandaga iqtidor, qobiliyat, talant beradi. Buni nimaga ishlatishlik bandani o'zining ixtiyorida. Mana Naim ibn Mas'ud mana shunday bir o'tkir aql, kuchli zakovat egasi edi, ammo bu kishi o'zini hayotini o'yin-kulgiga, kayf-safoga bergan edi. Mana shu o'yin-kulgi, kayf-safoni Yasribga kelib, Yahudlarni oldidan toparadi. O'zi Najddan, Gatafon qabilasidan kelib, kayf-safoni Yasribda xususan Banu Qurayzani oldidan topadi. Mana endi shu kishi Allohni tanigandan keyin qanchalar o'zgarganligini guvohi bo'lamiz. Shuning uchun hech kimni noumid qilishlikka haqqimiz yo'q. Ichyaptimi, namozdan tashqari yuribdimi, sen anaqasan, sen manaqasan, sen do'zoqsan deyishlikni aytayotaylik. Chunki Alloh taolay aytadi: "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Meni o'z jonlariga jinoyat qilgan bandalarimga ayting ey Muhammad alayhisalom. Allohning rahmatidan, marhamatidan noumid bo'lmanglar. Umuman namazdan, umuman ibodatdan, dindan uzoq yurgan, mas bo'li aroqqa yotib qolganda ham nima deymiz biz? Biz uni tushkunlikka tushirmaymiz uni. Tavba qilsang Alloh kechiradi deymiz. Qachon ko'nmayishatdi, kayf safo huzur halovat qolsa, Yasribga qarab kelar edi va pulni ayamay sarfladi Yahudlarga. Yahudlar ham unga shuna shu huzur halovatni, o'yin kulgini, kayf safoni muhayyo qilib berishar edi. O'zi Naim ibn Mas'ud nima uchun islomni qabul qilmagan edi? İslam haqida bir xabar tarqagan edi. Chunki u o'zini o'rganib qolgan kayf safosidan, o'yin kulgisidan ajralib qolishdan qo'rqqan edi. Hozirgi kunda ham birodarlar juda ko'p shu masjiddan
ilim meclisten, ibadetten uzağa yürüyen, taşkara yürüyen ülkelerimizin fikri şu. Eğer dedi, dinle mahkem işlesem dedi, köp mubah işlerden dedi, mahrum bab kalemen dedi. Mana kılamıyor kalemen dedi. Bu beçara bitti huzurda, bitti kayıp düşebile, şundan acılar kalışan korku yaptı, dinge kirse. Dinge kirgeni dedi. İman etkat yolunu düşegeni dedi. Her günün huzur halavat olardı. Her bitti halatın kayıp olardı senin için. Bu sahabe hala, bu hala, meyme, bilip, bilmeyme, İslam'ın düşmanları Katar'a, İslam'ın düşmanları Katar'a kirip kaldı. Sağlam fikir, mantık, çukur nazik, taammül, fikir. Bana şu derseler, Naim ibn-i Mas'ud'un İslam'a gelişine sebep oldu. Müslüman adam özü, onun adam balası dünyaya gelince, dünya ahiret hakkında bir fikir kılışlığı gerek. Sağol verişlik gerek, cevabını kıtırış gerek. Eğer adam balası dünyaya gelip, bana şuna sağlık kadar fikir kımasından, bir kep kapız yanında bir yaşa yapmasa kendi iliyen olsa, cüda bir katta hata yol koyan buladı. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle, cüda köp ayetlerde bizi fikir kılıçlikke, tadabur kılıçlikke büyüredi. Handa gazatı. Burasılar Müslümanların üstüge kegen en ağır sınavlardan bittesi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem davrıdı. Beşinci yılda bugün handa gazatı. Şu koşumça kılavetimiz ki, handa gazatı tügegen eden ki, Peygamberimiz atkenler la yazununa ba'dal yawm. Todala tarqab ketganidan keyin Rasululloh aytdilar, bugundan keyin biz üstümüzge hiç qaysi qo'shin tortib kelmaydi. Endi biz qo'shin tortib boramiz ularga dediler. Ya'ni Madinaga Munavvaraga kelgan kundan boshlab musulmonlarga sinov, mashaqqat, imtihonlar kelgan bo'lsa, eng qiyini mana shu 5-yinchi yilga to'g'ri keldi, Xandaq g'azotiga. Xandaq g'azotida Naim ibn Mas'ud bu yangi dinga bo'lgan o'zini munosabatini yangi sahifasini ochdi. Xandaq kuni shunday bir mavqifda turdiki, shunday pozitsiyada turdiki, mana shu qilgan ishi, mana shu Xandaq kunida ko'rsatgan ishi tufayli tarix kitoblarida Naim ibn Mas'udni ismi yozilib qoldi. Demak, kishining saodati yo'g'ida sog'lom fikr, chuqur mulohazaga bog'liq bo'lib qoladi. Bir o'ylab ko'rishimiz kerak qilayotgan ishimiz, gapirayotgan gapimiz. Ma'lumiylar sirat darslaridan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinadan qilgan xiyonatlari sababli Banu Nazir yahudlarni haydab chiqargandilar. Ulardan avval Banu Qaynoqa qabilasini haydab chiqarganlar. Ular ham qilgan xiyonati uchun. Ular Haybarga borib joylashdi. Haybarlarning jamlanishi boshlandi shundan shu kundan boshlab va musulmonlarni tak tomiri bilan, islomni tak tomiri bilan yo'qib tashlashlik niyatida Banu Nazir sayyidlardan bo'lgan bitta jamoa Arab qabilalarini bitta-bitta aylanishdi. Birinchi bo'lib Qurayshga kelishdi. Musulmonlarni tak tomiri bilan yo'qib tashlashlik uchun Arab qabilalarini bitta bayroq ostiga, bitta qo'shinga jamlashlikka da'vat qilishdi. Quraysh ko'ndi. Abu Sufyon ibn Harb mana shu katta qo'shinni ustida turishlikka rozilik bildirdi. So'ngra bular G'atafonga borishdi Banu Nazirning sayyidlari. Biz aytayotgan Naim ibn Mas'udning qabilasi. Ularni ham ko'ndirishdi. Xullas, mana shu yahudlarni qilgan harakati tufayli 10 ming kishilik qo'shin jamlandi. Hali bu vaqtgacha arab qabilalari bitta qo'shinga jamlangan emas edi buncha katta bir adatda. Abu Sufyon ibn Harb boshliq mushriklar qo'shini Madina Munavvaraga qarab chiqib keldi. Bu katta qo'shinni kelayotganligini eshitgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan maslahat qildilar. Maslahat xulosasiga ko'ra Madinani himoya qilish uchun xandaq qaziladigan bo'ldi. Xandaq qazildi, musulmonlar mushriklarga keladigan yo'lga xandaq qazib turishibdi. Mushriklar keldi, xandaqni ko'rib o'ta olmasligini ko'rdi, mana qamal qilib turishdi. Hunalika butuliyal mu'minun va zulzilu zilzalan shadida. Alloh taolo mana shu kunni sifatlab aytadi. Ana o'sha joyda mu'minlar yana bir bor imtihon qilindilar va bu dahshatdan qattiq larzaga tushdilar. Haqiqatan bu kunlar og'ir sinov, mashaqqatli kunlar edi. Alloh taolo mana shu sinov bilan, mashaqqat bilan odamlarni sinaydi. Agar hamma yoq tekis kelsa-chi, hamma bir xil yuraveradi. To'g'rimi? To'g'ri-da, bir xil yuraveradi. Ammo ozgina mashaqqat kelib qolgan payti, lekin rostgo'y kazzobdan, sodiq kazzobdan ajrab qoladi. Mu'min munofiqdan. Ana shu xandaq kunlarida, mashaqqatli kunlarida munofiqlar aytishgan edi. Munofiq kim? Zohirda mu'minlikni zohir qiladi, namoz o'qiydi, roza tutadi, boshqa qiladi, ammo qalbida maraz bor, qalbida iymon yo'q. Ana shu munofiqlardan bittasi shu qiyin kunlarda aytgan edi. Sizlarni sohibinglar Qaysar va Kisroni yerlarni fath qilasizlar deb sizlarga bashorat berdimi?
Endi qaranglar, bugun bo'lsa qazoi hojatga borgani huquq turibmiz. Banu Qurayzani xiyonat. Madinadan haydalgan ikkita qabila, Banu Nazir, Banu Qaynuqo. Uchinchi katta qabila Banu Qurayza hali Madinada yashardi. Payg'ambarimiz bilan ularda tinchlik sulhi bor, bir-biriga tajovuz qilmaydi, bir-biriga xiyonat qilmaydi, tinch totuv qo'shnichilik muomalasi bilan turishadi. Musulmonlarni Xandaqda oldi turganligini aytdik. Xandaqda orqasida mushriklar qo'shini, Madinaning orqa tarafida mana Banu Qurayzani yeri. Mushriklar Xandaqdan har qancha harakat qilmasin o'ta olmadi, bu yerdan bir najot bo'lmadi ularga. Shuning uchun musulmonlarda orqasida turgan Banu Qurayzani musulmonlarga qarshi ish tutishlikka ular da'vat qilishmoqchi bo'ldi. Boyagi Banu Nazirning sayyidlari Banu Qurayzaga bordi. Borib ularni payg'ambarimiz bilan bo'lgan sulhini buzishlikka, to'dalarga qo'shilishlikka da'vat qilishdi. Shunda Banu Qurayzaning sayyidlari ularga aytdiki, sizlar o'zi aytayotgan narsani biz ham xohlab turibmiz, Muhammad yo'qib ketishini xohlaymiz sallallohu alayhi vasallam. Ammo Muhammad bilan biz o'rtamizda kelishuv borligini bilasizlar. Madinada tinch totuv yashashimiz uchun sulhda turishimiz kerak. Ular bilan Muhammad alayhisalom bilan yozgan sulhimiz hali qog'ozi qurigani yo'q. Qanday qilib buni buzishga chaqirasizlar bizni? Agar Muhammad bu jangda g'olib bo'lsa, agar biz xiyonatni qilsak, bu xiyonatimiz uchun izimizni quritib yuboradi Madinadan dedi. Ammo Banu Nazirni boyagi sayyidlari ularni ko'ndirishdan umidini uzmadida xiyonatni chiroq qilib ko'rsatdi. 10 ming kishilik qo'shin turibdi yerda. Muhammadni mag'lub bo'lishi aniq sallallohu alayhi vasallam. Ularni qalbini xiyonatga moyil qilaverdi. Oxiri Banu Qurayza ko'ndida payg'ambarimiz bilan bitilgan sulhni olib yetib tashlashib oldi. O'zlarini mushriklarning qo'shiniga qo'shilganligini e'lon qilishdi. Mana endi musulmonlar haqiqatan qiyin holatga qoldi. Bir tomonda 10 ming kishilik qo'shin turibdi Madinaning tashqarisida. Ikkinchi tomonda Madinaning ichida Banu Qurayzaning xiyonati turibdi. Rasululloh bilan Xandaqda qazigan kishini sanog'i 3 mingta edi. 3 mingta odam turgan edi Xandaqda oldida mushriklar kelganida. Endi Banu Qurayzaning xiyonatini eshitgandan keyin 2700 odam qaytib ketdi uyga. Banu Qurayzani payg'ambarimiz qilichdan o'tkazganlar. Shunga haqli bo'lgan bu qavm. Avvalgi ikkita qabilani Madinada haydagan bo'lsa, unda ham xiyonat qilgan bo'ladi bular. Alloh taolo mana shu holatni sifatlab aytadi. Astagfirullah billah. Izja'ukum min fawqikum va min asfala minkum va izzaghatil absar va balaghatil qulubul hanajir va tazunnuna billahi zununa. O'shanda ular sizlarning yuqori tomoningizdan ham, sizlardan quyiroq tomondan ham bostirib kelgan edilar. Oldi tomondan ham, orqa tomondan ham. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan va sizlar Alloh haqida turli gumon qila boshlagan edingizlar. Ya'ni shu holatda turganlarda nima holatga tushganligini Alloh taolo aytayapti, ko'zlar tingan, yuraklar bo'g'izga tiqilib qolgan. Nima sabab? Xiyonat sabab. Endi harbiy mutaxassislarni tili bilan aytganda, voyennilarni tili bilan aytganda ish bitdi. Musulmonlarning mag'lub bo'lishi faqatgina vaqt masalasi. Ya'ni qo'shin ikki tomondan qurshaldi, ikki tomondan hujum qilsa bo'ldi, musulmonlar tugaydi. Yana qaytib aytaman, mushriklarning hisobida, voyennilarning tili bilan aytganda musulmonlarning ishini tugaganligi vaqt masalasi xolos. Maqsadi islom va musulmonlarni butunlay yo'qib tashlashlik edi. Mana endi haqiqatan bu din Allohning dini ekanligini isbotini ko'ring. Akalar, bu din Allohning dini. Bu dinga qancha dushmanlik qatta bo'lmasin, bu din shunchalik kuchayaveradi. Bu dinga qanchalik siquv qatta bo'lmasin, din shunchalik quvvatlanaveradi. Chunki Alloh taoloning dinida bu. Mushriklar Madinaga keladigan oziq-ovqat yo'lini to'sishdi. Orqa tomondan Banu Qurayzaning xiyonati, ikkala tomondan hujum bo'lishiga musulmonlar xavotirda turishibdi. Endi Madinada 3-chi toifa kishilar ham bor edi. Bular munofiqlar. Munofiqlar. Mana shuni bir qiyin holatda ular o'zlarini qalbini tub-tubidagi narsani fosh qilishni boshlashdi. Aytishdiki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga Kisro va Qaysarni xazinalarini va'da qilganmidi? A biz bo'lsa hozir hojatxonaga ham xotirjam borib kela olmayapmiz. Eslanglar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hijrat qilib Makka'dan chiqqanlarida Suroqatun Malik orqasidan quvib keldi. Uzot sallallohu alayhi vasallam boshiga 100 ta tuya tikilgan mukofoti tirik o'ligiga nimani va'da qilgandilar? O'sha davrdagi eng qudratli bo'lgan
Fors mamlakatini podshohini bileziklarini, ya'ni o'zini ishini haqliyiga, o'zini ishiga bo'lgan iymonini, shuni kuchliligidan payg'ambarimiz shu narsani va'da qildilar. Tilka min ambail g'oyib nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuk. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Bular biz sizga vahiy qilayotgan g'ayb xabarlaridandir. İlgari bularni na siz va na qavmingiz bilardi. Yani, to'g'ri-da, yurtidan qo'rqib qochib ketayotgan odam dunyodagi eng kuchli mamlakatda podshosini bilay o'zigini va'da qilyapti. Alloh taolo vahiy qilganligi uchun bilyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'zi iymon nima deng? Iymon Allohning rahmatidan noumid bo'lmaslik. Ma'qulmi? Allohning rahmatidan noumid bo'lmaslik va Alloh taolaning azobidan doim qo'rqib turishlik. Mana shu narsa iymon. Korku, ümit. Allah Teala peygamberlere ve mu'minlere elbette nusratı beradi. Allah Teala bandalarga, mu'minlarga yordam berishiga hak. Fakat mana şu nusratı yordamı keyinroq kelarken, kechki biroq kelarken. Nima uchun? Sinashlik uchun. Sinashlik uchun. Munofiqlar ve başka bir kişiler ham birinketin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e taşap geçişti. Mana aytdik, 3000 ta kişiden 2700 ta qaytib ketdi. Rasulullohni oldida 300 tagina odam qoldi. Mana shu kunda yahudlarni so'zlariga misol. Astadu billah va iz qolat toifatu minhum ya ahla yasriba la muqomalakum farji'u. O'shanda ulardan bir toifa odam dedi, munofiqlar. Ey Yasrib ahli, Madina ahli. Sizlar uchun bu qadar ko'p sonlik dushmanga qarshi turish imkoniyati yo'q, bas uylarga qaytib ketinglar. Ama Peygamberimiz bilen imanı da sadık boyan 300 adam kaldı. Ve bana şu 300 adam ki Allah Teala galebe verdi. Değil mi? 300 adam galebe ki haklı. Allah Teala'nın nusratı ki haklı bular. 2700 adam kete orada. Kete orada. Allah da galebe askele orada adam az bulsaya. Ve hunalike butuliyel mu'minune ve zulzilu zilzalen şedide. Ana üçe cahide mu'minler yana bir bar imtihan kılındılar. Ve bu dahşetten kattıklar zage düştüler. Qamal boshlanganiga 20 kundan ortiqroq vaqt o'tdi. Musulmonlarning ahvoli tang bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qildilar. Qaraylar-da, jang boshlamasdan turib duo qilib problemani hal qilib qo'ysa bo'lardi payg'ambarimiz. Yo'q, unaqa qilmadilar. Duosi ijobat edi sollallohu alayhi vasallam. Oddiy odam qilishi mumkin bo'lgan, qilish kerak bo'lgan sababni qilib turib, endi o'ziga bog'liq bo'lgan ish tugab, u zotga hech narsa bog'liq bo'lmay qolgandan keyin duo qilyaptilar. Biz hiç nasıl kılmaya dua kılıyoruz. Hiç nasıl kılmaya dua kılıyoruz. Bu ne doğru. Allahümme munzil el kitab, sari el hisab, ihzim el ahzab, Allahümme ihzimhum ve zelzilhum. Ana şu halat kıyım boyan payette peygamberimiz namaz götürdüler, namaz okudular ve dua kıldılar. Kur'an'ını nazil kılgen, hesab kitabı tez bolgan Allah'ım, ahzablarını, müşrik todalarını, özün mağlub et, ve onlarını bölüp tarqatib yuborgan. Mana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetiydi. Biror g'am kelsa, biror tashvish kelsa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem joy namozga turardilar ve kolunu duoga ochardilar. Çünkü qarz bormi, dard bormi, qanaqa problemi bor, nochor holat bormi, birodarlar, joy namozga turishni odatlanaylik. Shikoyat qilib hasrat holatini habiga ko'tarib yuravermasdan bomdodda azonadan avval turib ikki rakat namoz o'qiylik, peshonamizni sajdaga qo'yib Allohga dardimizni aytaylik. Rasulullah dua kıldılar. Şimdi duanın icabatı buluşunu göreyim. Naim ibn-i Mes'ud, ana şu Gatafan koşunu sapıda kegen. 10 bin kişilik müşriklerde koşunu orası da. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kıldılar. Ana şu kamal keçelerde biri de çadırda yatarken uykusu gelmezse de. Uyak kadarladı, bir kadarladı, közü uyku gelmedi. Her kıl fikirler geldi. Kellesi ya. Birden bir saval toktap kaldığını kellesi de. Özü gözü dedi. Ey Naim, öz bunu özge bile şey yaptı. Senge vay bolsun. Najdiyetlerden bir yaka kelişlik ki seni nime macbur kıldı. Bu adam bir karşı nime görüşü yapsan. Bıra bir mukaddesatını buzdu mu? Bıra kişinin tartıp alıngan hakkını öndürgeni geldi mi? Ya toptalgan şerefini kasasını alıngan geldi mi? Nime sebepten geldi? Akgülü bir sebep var mı? Buradalar Müslüman adam imma bu miydi? İmma nime de geniydi? Kim nime kısa şunu kıpkete uğradı. Yani hem akıl yatıyordu, kıludum da... Müslüman adam hamma qilgan ishni qila olmaydi. Müslüman adamın ölçüü var. İslam var, şeriat var.
Kimdir aytishi mumkin ki, endi deydi shu mahalla nima qilsa shuni qiluvdim. Qavmim bilan bilamanda, shular bilan birga turishim kerak. Ehtimol mahalla noto'g'ri ish qilayotgandir. Ehtimol ular xatoda turgandir. Ketarasan berchi. Birodarlar, payg'ambarimiz musulmon odam imon bo'lmaydi deganlar. Shuning uchun hamma qilayotgan bo'lsa, shular qilayotganligi uchun, palonchi aytganligi uchun shu ishni qilaverma. O'ylab ko'r o'zing. Asbob bo'lib qolma birodar qo'lida. İşletip keyin tashab oladigan romolcha bo'lib qolmagin. Birodar fikri bilan, birodar gapi bilan yurmagin. Xur bo'l, o'zingni qanoting bilan ish tut, iymoning taqozosi bilan yur, aqidaning talabi bilan tur. Ko'pchilik qilyapti. Ko'pchilik nima desa biz ham o'shida, ha? Nima deysiz desa, ko'pchilik nima qilsa men ham o'shini. Bu odam immo deyiladi. Shuning uchun birodar yomon ko'rib qoldingiz. Nima uchun yomon ko'rib qoldingiz? Akangiz yomon deb qo'yibdi. Qo'shningiz yomonlab qo'ydi, bo'ldi, shu palonchini yomon ko'raverasiz. Sen bir gaplash u bilan, bir muomala qilib ko'r. Yomon desa ketaverasan yetib. Ammo hozirgi kunda shu katta muammolarimizdan bittasi ukalar. Palonchi yomon dedi, palonchini bo'ldi yomon. Immo bo'lmaylik. Naim o'ziga-o'zi shunday dedi. Nimaga kelding bu yerga? Bu solih kishiga qarshi nima uchun qilichini ko'tarib kelding? Axir bu o'zining ashoblarini adolatli bo'lishga, siylay rahimga buyuryapti-ku. Senga voy bo'lsin. O'zi olib kelgan haqqa ergashgan uni ashoblar nima uchun sen qatl qilishing kerak? Mana shu munoqashasi o'zi bilan o'zini mana shunday bir gaplashishi, fikr qilishligi uni abadiy saodatga yetkazadi. Shu vaqtdan keyin Naim ibn Mas'ud bir qarorga keldi. O'zi asli Alloh taoloning musulmonlarga bergan nusrati edi bu. Bu shu fikr qilgan uchun shunaqa bo'lib ketdi desak noto'g'ri bo'ladi. Alloh taoloning bu yerda shu Naimga bergan marhamati bo'ldi. Bir qarorga keldi, qarorni amalga oshirish uchun tunni qorong'isida turdi, chodirdan chiqdi, musulmonlar tomonga qarab o'tib oldi. E'tibor bering, hech kim da'vat qilmayapti buni. Hech kimga bir Qur'on o'qib, oyat o'qib bermayapti. Duo qilindi Alloh taoloning bir ijobati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Payg'ambarimiz ko'rib, Naim ibn Mas'udmi dedilar. Ha deb javob berdi. Bunaqa vaqtda kelishingizga sabab nima? Ya Rasululloh, Allohdan o'zga iloh yo'q. Va sizni Allohning bandasi va rasuli ekaningizga, siz olib kelgan narsani haq ekaniga guvohlik bergani keldim. Men musulmon bo'ldim ya Rasululloh dedi. Buyuring ya Rasululloh, nima qilay dedi. Akalar, iymon agar haqiqiy bo'lsa, o'zini egasini harakatga, ishga chorlaydi. Payg'ambarimiz mana buyurdilar. Ya Rasululloh, men musulmon bo'ldim. Qavmim meni musulmon bo'lganimni bilmaydi. Buyuring, nima ish qilay dedi. Iymon keltirgan o'zi katta narsa. Bunaqa qiyin holatda. Ammo iymon keltirdim, endi menga buyuring nima ish qilay deyapti. Payg'ambarimiz aytdilar, endi 300 ta odam nima, 300 bitta nima? Siz ishimizdagi bitta odamsiz xolos. Agar qo'lingizdan kelsa shu to'dalarni tarqatib yuboring. Unda ozgina yolg'on gapirishim kerak bo'ladi ya Rasululloh dedi. Rasululloh aytdilar, innamal harbu hidatun. Bu urush, bu makr, hila, yolg'on gapiring dedi. Shu yerda mumkin yolg'on gapirish. Kallasiga bir rejani tuzdida, shu xatarli rejasini amalga oshirgani kirishdi. Birinchi bo'lib Banu Qurayzani oldiga bordi. Mana aytdik, jahiliyat davrida kayf sapodi xolasa Banu Qurayzaga kelar edi. Shuning uchun munosabati zo'r edi. Ular oldiga keldi, kirdi. Ularga aytdiki, bir nasihat bor sizlarga. Nima nasihat? Sizlar Muhammad bilan bo'lgan sallallohu alayhi vasallam sulhilarni buzdinglar. Quraysh va Qatafonni boyagi xilfa ittifoqchilarga qo'shildilar. Ularda uylari, bolachaqalari uzoqda. Sizlarniki Madinada. Agar ular yengib g'olib bo'lsa, o'ljalarni qo'lga kiritishadi. Ammo mag'lub bo'lib qoladigan bo'lsa, sizlarni tashlab o'zini yerga xotirjam ketadi. Muhammad bilan sallallohu alayhi vasallam yakka-mayakka qolasizlar, kuchingizlar yetmaydi dedi. Ular, vallohi to'g'ri aytding, yaxshi fikr bo'ldi. Nima maslahat berasan dedi. Naim aytdiki, sizlarni tashlab ketmaslik uchun ulardan garovga odam so'rab qolinglar dedi. O'zlarini sharafli bo'lgan kishilardan 50 tami 60 tami qo'yib kelsin, tashlab ketmaydi sizlar dedi. Yaxshi maslahatni berding dedi. So'ngra u Quraysh oldiga bordi. Abu Sufyonning oldiga kirdi va "Ey Quraysh jamoasi, sizlarga bo'lgan do'stligimmi, Muhammadga bo'lgan adovatimmi bilasizlar?" dedi. Ular ha deyishdi. Menga bir xabar yetib keldi. Agar maxfiy saqlasanglar aytaman dedi. Saqlaymiz deyishdi. Naim aytdi, Banu Qurayza qilgan xiyonatiga pushaymon yeb, Muhammadni oldiga sallallohu alayhi vasallam odam yuboribdi. Ey Muhammad,
Biz qilgan ishimizda afsusdamiz. O'rtamizdagi ittifoqni yangilash xolaymiz. Quraysh va Qatafonning sharafli kishilardan bir qanchasini senga topshirsak, sen ularni bo'yniga qilish ursang, keyin ularga qarshi senga qo'shilib mushriklarni mag'lub qilsak, bizdan rozi bo'lasanmi? Sulhni yangilaysanmi? Deyishdi Muhammad sollallohu alayhi vasallam ha dedi. Shuning uchun sizlardan ular garoyi odam so'raydi, garo berga odam bermanglar dedi. Endi urush hila, bunda yolg'on gapirish mumkin. Abu Sufyan aytdi, "Na qadar yaxshi ittifoqsan ha? Alloh senga baraka bersin, yaxshi bilan mukofotlasin, bizni qutqarib qolding" dedi. So'ngra Naim o'zini qavmi G'atafonga bordi. Ana shu 10 ming kishilik qo'shinda 4 mingi G'atafondan edi. Ularga ham shunga o'xshagan gapdi. Shu bilan Naim ibn Mas'udni ishi tugadi. Endi bu yoq Allohning qo'lida. Qaranglar, hammasi inson sifatida o'ziga bog'liq bo'lgan ishni qilgan, u yog'ini Allohga tashlagan. Abu Sufyan Banu Qurayzani mavqifini sinashlik uchun o'g'lini yubordi. O'zi bordi degan rivoyat ham bor. O'g'li bordida Banu Qurayzaga otam sizlarga salom dedi va Muhammad va uning ashoblarini qamal qilishimiz cho'zilib ketdi. Malollanib ketdik. Ertaga jangni boshlab bir tomondan sizlar, bir tomondan biz tugatamiz dedi. Ertaga jangni boshlaymiz. Otam shu gaplarni sizlarga aytib jo'natdi dedi. Endi Banu Qurayza aytdi, ertaga shanba. Shanba kuni biz hech narsa qilmaymiz dedi. Haqiqatan bu jumani kechasi edi. Unda Quraysh elchisi aytdi, unday bo'lsa yakshanba kuni jang qilamiz dedi, ertasi kuni. Banu Qurayza aytdi, undan tashqari sizlar bizga Quraysh va G'atafonni sharafli kishilarning 70tasini berasizlar. Agar mag'lub bo'lib qolsanglar, tashab bizni Muhammad bilan yolg'iz qoldirib ketmasliklar uchun dedi. Bilasizlar, Muhammadga qarshi yolg'iz o'zimizni quvvatimiz yetmaydi dedi. Naim ibn Mas'udning so'zlari isbotini topdi. Naim ibn Mas'udning hiylasi 100% amalga oshdi. Abu Sufyan sinab ko'rdi, Banu Qurayzani xuddi Naim ibn Mas'uddan eshitgan so'zni eshitdi. Qaytib kelib elchi bu yerdagi 10 ming qo'shinga buni xabarni berganida ular bo'yni uzilsin, maymun va to'ng'izning zurriyotlari. Vallohi bitta qo'ydi so'rasa ham garoyga bermaymiz deydi. Shunday qilib Naim ibn Mas'udning hiylasi amalga oshdi, mushriklarni saf parchaladi. Uning ustiga Alloh taolo shamol yubordi. Bu 10 ming qo'shinni qozonidagi o'tni o'chirdi, qozonini to'ntardi, bu shamol chodirlarni ko'tardi, xullas qaytib ketishidan boshqa chorani topisha olmadi. Naim ibn Mas'udning qilgan mana shu hiylasi sababli ahzob, to'dalar tarqalib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qildilar. La ilaha illalloh vahda a'azza junda va nasara abda va g'alaba al-ahzaba vahda fala shay'a ba'da. Ka'bani tavof qilganimizda shu duoni o'qiymiz birodarlar. Allohdan o'zga iloh yo'q, uning o'zigina bordir. O'z qo'shinini aziz g'olib qildi, bandasiga yordam berdi, to'dalarni yolg'iz o'zi yengdi. Ana shundan keyin Naim ibn Mas'ud payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ishonchiga sazovor bo'ldi. Albatta bu u tomonidan qilingan ulkan bir sharafli amal edi. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolodan talab qilaylik, duo qilaylik. Bizni ham dinga qandaydir foydamiz tegsin. Islom va musulmonlarga bir foydali bo'laylik, ilm talab qilaylik, ilmni yetkazaylik, da'vat qilaylik, ibrat bo'laylik. Faqat shu dunyoda latalutasinda yura olmaylik. Jon akalar, jon ukalar, rizq onamizni qornida to'ltirgan paytimizda 121 kun bo'lganda peshanamizga yozilgan. U ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham, faqat baraka so'ralishi mumkin unga. Shuning uchun rizqni g'amini boshimizga kiyib olmaylik birinchi g'am qilib. Allohni roziligi, payg'ambarni roziligi dinga bir foydali bo'lishini so'raylik Alloh taolodan. Chunki fama mataul hayati dunya fil oxirati illa qalil. Oxiratda bu dunyoda matosi juda ham ozgina narsa bo'lib qoladi. Naim ibn Mas'ud Madinani o'ziga maskan tutdi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu davrida vafot etdi. Darsimizning xulosasi Alloh bandaga nima bergan bo'lsa, o'sha narsadan Alloh yo'lida sarf qilishlik kerak. Puli bormi, ilmi bormi, kuch-quvvati bormi, mansabi bormi? Chunki qiyomat kunida Alloh taolo bandasiga nimani bergan bo'lsa, shu haqida so'raladi. Bu sahobaga Alloh taolo zakovatni, fahm-farosatni, aqlni berdi. Va mana shu narsasini ishlatib Allohning yo'lida Alloh va Rasulining muhabbatiga sazovor bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo bu sahobalarning hayotini o'qib o'rganib, ibrat olishni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli